Yurttaşlar 1 fevral 2026 yıl bugünkü ikinci savdamızdan Bağat Lillizima oldu. Özümüz mahalladan keyin Şuhrat ağamıza 2008 yılda işlep çıkarılan Nexia 1 Sonus tramblyor maşinimizi 50 milyon so'mdan naq pula verdik. Özü video açıştı kalamadı. Bir anda Rusya'dan telefon gelip turibdi, yengeplashtiribdi. Maşinamiz aytib o'tganingizdek 2008 yılda ishlab chiqarilgan edi. 4 tane yumshoq balon qo'yilgan edi. Metan gazi 2022 yılda uстановка qilingan edi. Maşinamiz kraskalar radnoy edi, fakat 2 tane kalen ishlangan edi. Eshikdagi ko'rib turganlaringizdek radnoy turibdi. Shunday sostaniyadagi mashinamizning narxi 50 milyon bo'ldi. Mashinamiz Pollux varianti edi. Kimga shunday sifat va arzon kerak bo'lsa, Bag'ot tuman Gayner operasyonidagi Bag'ot avtolider saloniga kelaverasizlar. Xohlasangiz bizda boshqa turdagi avtomobillar ham bor, bizda naqd pul, avtokredit, barter xizmatlari bor. Ekranda telefon nomeri bo'ladi, bemalol bog'lanasizlar. Hamma sog'lig'ingizda kutib qolamiz.